assalomu alaykum hurmatli talabalar va tinglovchilar ikkinchi kursimizdagi eng birinchi mavzumiz ya'ni oddiy differensial tenglamalar bobidagi birinchi mavzu o'zgaruvchlari ajraladigan va bir jinsli birinchi tartibli differensial tenglamalar mavzumizga amaliy dars o'tamiz birinchi misolimiz tenglamaning umumiy yechimini topish bu tenglamamiz o'zgaruvchilari ajralgan defferensial tenglama deyiladi uning o'ziga xos tomoni shundaki x dx ning oldida faqatgina x ga bog'liq ko'paytma bo'ladi dy ning oldida faqatgina y ga bog'liq ko'paytma turadi bu tenglamani yechish uchun uni xatma xat integrallash yo'li bilan hisoblaymiz demak hadma had integralladik integralladik bu integrallarimiz biz bilamiz birinchi kursdagi integrallarimiz demak birinchi kursdagi integral bo'yicha integralladik yana bu s deganimiz erikli o'zgaruvchilar bu erikli o'zgaruvchini yechim uchun qulay ko'rinishda tanlash mumkin biz tanlab olamiz tenglikning ikkinchi tarafida ikkita funksiyani oldida minus belgisi bo'lgani uchun minus belgisini qo'ydim <sumil> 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 yana tenglikni ikkinchi tarafidagi ikkala funksiya ham elenga bog'liq bo'lgani uchun dedim endi s nima uchun s, -numa uçun, s sababi bu s funksiyasi s erikli o'zgaruvchidan farqli bo'lish uchun s endiga lager... tenglikning ikkinchia ikkala tarafini minusga ko'paytiramiz va logarifni xossasidan foydalansak bu ko'rinishga ega bo'lamiz demak bu yerda ham logarifni xossasidan foydalanib nlarni tashlab ketsak bu yechimga ega bo'lamiz bu birinchi misolimiz edi endi ikkinchi misolimiz ikkinchi misolimiz bu tenglamani bu boshlang'ich shartni qanoatlantiradigan yechimni topiy bu birinchi misolimizdan farq qiladi sababi birinchi misolimizda edi dg oldida faqatgina iga bog'liq funksiya bor edi dning oldida faqatgina kga bog'liq funksiya bor edi bu yerda bu yerda nima qilishimiz kerak qarang bu o'zgarishlar ajralgan differensial tenglamalar deyiladi dx ning oldida x ga bog'liq ham y ga bog'liq ko'paytmalar alohida alohida funksiya bo'lib turdi. Bitta nima qiling qarang yaxshilab endi dy ning oldida x ga bog'liq alohida funksiya y ga bog'liq alohida funksiyalarning ko'paytmasi bor endi buni o'zgarishlari ajralgan differensial tenglamaga olib kelishimiz kerak uni qanaqa qilib keltirsak bo'ladi demak bizga dx ning oldida nima kerak emas demak ga bog'liq funksiya d ning oldida nima kerak emas x ga bog'liq funksiya shu ikkala funksiyani ko'paytmasin shu tenglamaga bo'lamiz shunda bizda qoladi bizda qoladi faqatgina x ga bog'liq funksiyalarning bo'linmasi shunda bu yerda qoladi faqatgina y ga bog'liq bo'lim y ga bog'liq funksiyaning bo'linmasi qoladi demak u o'zgaruvchilari ajralgan differensial keladi. Demak, bizning misolimizda nima d oldida x ga bog'liq funksiyani oldik dxning oldida y ga bog'liq funksiyani oldik va shu ikkala funksiyani ko'paytmasin bu tenglamamizga bo'lamiz demak bo'lsak bu ko'rinishdagi o'zgarishlari ajraladigan differensial tenglamaga kelamiz bu o'zgarishlar ajralgan differensial tenglama xuddi birinchi misoldagi o'xshash demak hadma had integrallaymizek hadma had demak integralladik endi bizda yana nima bor misolimizda bu boshlang'ich shartni qanoatlantiradigan yeshimni toping deydi demak x ning o'rniga 1 ni qo'yamiz va y ning o'rniga 1 ni qo'yamiz va x ning o'rniga 1 ni qo'yamiz demak bu yerda y ning o'rniga 1 ni olib kelib qo'ydim yana x ning o'rniga bu 1 ni olib kelib qo'ydim shunda bu ko'rinishdagi tenglnamaga ega bo'lamiz endi bu yerda biz bilamiz elen birimiz nolga teng artangs birimiz pi taqsim to'rt shunda si pi taqsim to'rt endi bu yerdagi s ning o'rniga nima qo'yishimiz kerak ekan pi taqsim to'rt demak bu ko'rinishdagi tenglamaga ega bo'lamiz bu yerda yechimni hosil qilishimiz uchun ar tangensni tenglikni ikkinchi tarafiga belgisini o'zgartirib o'tkazamiz va logarifni xossasini foydalanamiz elenning ye darajasida pi taqsim to'rt minus artangens x demak logarifni xossasidin yana foydalanib tashlab ketsak bu ko'rinishdagi umumiy yechimga ega bo'lamiz bu ikkinchi misolimizning umumiy yechimi endi biz uchinchi misolni ko'ramiz uchinchi misolimiz birinchi va ikkinchi misollardan farq qiladi sababi birinchi misolimiz o'zgarishlari ajralgan demak bir bu misolimiz o'zgarishlari ajralgan differensial tenglamaga kemaydi ikkinchi misolimiz o'zgarishlari ajraladigan differensial tenglama demak shu ko'rinishida o'zgarishlari ajraladigan differensial tenglamaga olib kela olmaymiz sababi qarang bu yerda hovusning tashqarisiga x ni chiqarsak hovsning ichida qoladi x plyus ikki y demak bu yerda alohida x ga yoki y ga bog'liq ko'paytma bo'lmagan chiqmadi demak bu o'zgarishlar ajratilgan differensial tenglamaga shu ko'rinishda keltira olmaymiz uning uchun keltirish uchun quyidagi quyidagicha hisoblashimiz mumkin demak bu tenglamamizdan dgr taqsim ni topamiz ya'ni dgr taqsim d biz bilamiz ma'ruza darsida digrk taqsim dmiz igr shtrixqa teng y shrixqa teng demak y shtrixni topsak bu ko'rinishda bo'ladi va bu bo'lgan belgilash kiritamiz bu tenglamani ishlashimiz uchun belgilash kiritamiz demak o'zgarishlar ajralgan differensial tenglamaga olib kelish uchun ajraladigan yoki ajralgan differensial tenglamaga olib kelishimiz uchun belgilash kiritib ishlaymiz Yigitni u ko'paytma x deb belgilash kiritamiz bu yerda u funksiyamiz x ga bog'liq qandaydir bir funksiya demak bu yerda y'larning o'rniga biz olib kelib qo'yamiz u ko'paygan xni yana y shrixni o'rniga nima olib kelib qo'yamiz bu funksiyamizdan y funksiyamizdan x bo'yicha hosla topamiz demak y shtrix ygr shrix demak udan hosla olamiz aytdik biz u x ga bog'liq funksiya bo'lgani uchun qanday funksiya ekanligini bilmaganligimiz uchun u shrix ko'paygan x plyus u ko'paygan x ning xossasi birga teng demak y shtrixni o'rniga bu tenglikni olib borib qo'ya olamiz demak qo'yamiz y shtrixning o'rniga qo'ydik bu funksiyamizni va bu yerda ygklarning o'rniga qo'yamiz bu funksiyamizni olib kelib qo'ydik endi kasrning suratida hovusning tashqarisiga x kvadratni chiqarsam maxraji bilan qisqarib ketadi shunda bu tenglikka ega bo'lamiz endi bu yerda u funksiyamizni tenglikning ikkinchi tarafiga o'tkazib, kalsirni hisoblasak bu bu ko'rinishdagi tenglamaga ega bo'lamiz yoki buni bu ko'rinishda yozishimiz mumkin sababi suratini bu ko'rinishda yozish mumkin endi biz aytdik u funksiyamiz x ga bog'liq bo'lgani uchun u shtrixni du taqsim dx ko'rinishda yozish mumkin va uni o'zgarishlari ajraladigan differensial tenglama bo'l va o'zgarishlari ajraladigan differensial tenglamani o'zgarishlari ajralgan differensial tenglamaga olib keldik endi buni hadma had integrallaymiz demak hadma had integrallaymiz e, integrallashlar e, biz bilgan birinchi kursdagi integrallashlar e, yana hisobladik yechimni topdik endi bu yechim bizda x va u funksiyamizga qarata yechim bizda eng boshida misolimiz nima edi kga va y ga bog'liq edi demak yechimimizda x ga va y ga bog'liq bo'lishi kerak demak bu yerdan u funksiyamizni topamiz u funksiyamiz shunda y taqsim k bo'ladi y taqsim x bo'ladi demak bu u funksiyaning o'rniga bu u funksiyalarning o'rniga y taqsim ni olib kelib qo'yamiz va bu ko'rinishdagi geçimimizge ee, geçimimizge ega ge